Assalomu alaykum aziz muxlis, Prigojin yo o'ldirilgan yo qamalgan. Amerika Qo'shma Shtatlarining iste'fodagi generali Robert Abrams, Wagner rahbar Yevgeniy Prigojin muvaffaqiyatsiz isyondan so'ng o'ldirilgan yoki qamalgan bo'lishi mumkin. Qayd etilishicha, nashrning Robert Abrams bilan suhbatida Prigojin muvaffaqiyatsiz isyon oqibatlari, Ukrainaning davom etayotgan qarshi hujumi va NATOning Vilniusdagi sammiti masalalari muhokama qilingan. Jurnalist undan Prigojin 29 kuni Putin qabulida bo'lgan haqida xabarlar yuzasidan fikrini so'raganda shunday javob bergan. Birinchidan, agar Prigojin Putin bilan uchrashgani Assalomu alaykum barcha-barchaga. Simirmoqchi bo'lganlarga samiva mahsuloti bir oy davomida 7-10 kilogacha massa beradi. Mutlaq bezarar, ginseng o'simligidan tayyorlanadi. Sof savdo internet magazinga murojaat qiling. Zakaz berish uchun nomerlar bor. Metrogacha yetkazib berish mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavodski 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar. Haqidagi hayotiy dalillarni ko'rsak, hayron bo'laman va bu juda sahnalashtirilgan deb o'ylayman va mening shaxsiy bahoim shuki, Prigojin yana ko'rishimizga shubha qilaman. O'ylashimcha u yashirinadi yoki qamoqqa yuboriladi, bo'lmasa yana boshqa yo'l bilan hal qilinadi, ammo uni yanada ko'rishimizga shubham bor. Shundan so'ng jurnalistning siz necha o'tirikmi degan savoliga menimcha unday emas, agar tirik bo'lsa ham qaysidir qamoqxonada bo'lsa kerak deb javob bergan.